Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kunlarda birida masjidga kirganlarida ansorlardan bo'lgan Abu Umoma ismli bir sahoba muhatta bir tushkunlikka tushgan holda o'tirardi. Peygamberimiz: "Ey Abu Umoma, sizga nima bo'ldi?" deb so'radi. "Ya Rasululloh, g'amlar ko'p, qarzlar ko'p. Mana shu narsalar meni qiynab qo'ydi." "Ey Abu Umoma, sizga shunday bir so'zlarni o'rgatayman. Agar shu so'zlarni aytadigan bo'lsangiz, Alloh g'amlaringizni ketkizadi, qarzlaringizni uzadi, ado qiladi." "Har rostla o'rgating" dedi. "Tong ottirsangiz yoki kech kirgizsangiz, ya'ni ikki mahal, ertalab va kechki payt. Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan va a'udhu bika minal ajzi wal kasal va a'udhu bika minal jubni wal bukhl va a'udhu bika min ghalabati ad-dayni va qahri ar-rijal." Parvardigora, men sendan g'am va qayg'udan panoh tilayman. Ojizlik va yalqoqlikdan panoh tilayman. Qo'rqoqlik va baxillikdan panoh tilayman. Qarzlarga yengilib qolishlikdan va kishilarning qahriga qolishlikdan panoh